Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida yashovchi sobiq bokschi 38 yashar Farhod Imomnazarov 9 yil avval 4 muchasi sog'lom yigit edi. Farhod 2007-yilda orqa miya shamollashi tashxisi asosida o'tkazilgan jarrohlik amaliyotidan so'ng nogironga aylangan. 2007-yili nevrohirurgiya markaziga bordim. O'zim shu holatda borganman, sog'lom holatda. Mana bu oq sertifika deganman. Farhod, hammasi yaxshi bo'ladi deb faqat menga ular nogiron bo'lib qolasan deshmagan. 9 yil davomida turli davlatlarga borib shifokorlar bilan uchrashgan Farhodga ko'ra, hindistonlik shifokorlar uning oyoqqa turib ketishiga umid borligini aytishgan. Ishi tartillatib, yaxshi insonlarga murojaat qilib, pul yig'dim. Hindistonga borganimizda, ular o'sha yengillarni ko'rib, Farhod, bu hozir o'simta joyida turibdi. Buni lekin har operatsiya qilish yaxshi emas. Faqat oldin davolab ko'rish kerak. 6 oymi, 1 yilmi degan gapni aytishyapti. Kuniga $150 juda katta mablag'ni tashkil qilyapti. Farhodning hisob-kitobichi Hindistonda 6 oy davolanishi uchun $30,000 zarur. Nogironga aylangan sobiq bokschi yigit ushbu mablag'ni yig'ish uchun saxovatpesha insonlardan moddiy yordam so'raydi. Yordam qilsanglar sizlar faqat duo qilaman. Yaqinlaringiz baxtiga sog' bo'linglar. Kam bo'lmanglar, kasal bo'lmanglar. Faqat shu sizlardan menga shu Alloh uchun faqat ozgina bir yordamlar kerak. Yordamlarga muhtojman.